o'sha dushda cho'milayotgan joyida unga topshirishga majbur bo'lgan. Shundoqcha yalang'och chiqib, Ronald Reagan o'zini spalnisi dedi va o'tdi bitta tursik ichida chiqib kelgan. Uyalmaysanmi? Hech bo'lmasam ustingga xavat kiyib olsang bo'lardi deganda bu xodim ertalabni mana shu kunni o'zida ertalab meni yalang'och ahvolda ko'rgan va shunga uni hayron qoldirish qiyin. Britaniyaliklar bu uyni yondirib kuydirib yuborishgan. Endi agarda sal yaqinroq mana shu ko'rsatsa, operatorimiz balkin Donald Trampni ko'rib qolar bilkimiz. Mana prezident ham odamku. Axir o'zi xotini bilan yolg'iz qolgisi keladi-ku. Oq uy aslida nafaqatgina glamur qamoqxona, balki umuman shaxsiy hayoti yo'q bo'lgan joy. Ronald Reagan, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti. Bilasizmi, Ronald Reagan 1981-yilda mana shu yerda prezident bo'lgan paytda u dush qabul qilayotgan paytda juda bir maxsus va juda ham bir zarur hujjatlarni unga Oq uy xodimi topshirish kerak edi, lekin u o'sha dushda cho'milayotgan joyida unga topshirishga majbur bo'lgan, chunki vaqt juda ham kam edi. Shunda u shundoqcha yalang'och chiqib, o'sha hujjatlarni shunda qabul qilgan deb, "Bo'pti, rahmat" degan. Xuddi o'sha xodim, xuddi o'sha kuni o'zida kechqurun Ronald Reaganga u hujjatlarni ikkinchi yarmini olib kelib bergan. U paytda Ronald Reagan o'zini spalnisi dedi va o'tdi bitta tursik ichida chiqib kelgan. Va hujjatlarni olib, "Bo'pti, rahmat sizga" deganda Ronald Reaganni ayoli, xotini, ya'ni madam Reagan aytganki, "Uyalmaysanmi? Hech bo'lmasam ustingga xavat kiyib olsang bo'lardi" deganda Ronald Reagan unga javob qaytargan. Uni farqi yo'q. Bu xodim ertalabni mana shu kunni o'zida ertalab meni yalang'och ahvolda ko'rgan va shunga uni hayron qoldirish qiyin deb turib hazil qilgandek, shunga bu yerda shunaqa bir shaxsiy hayot yo'q. Bu yerda hamisha ko'p odam ishlaydi. Ya'ni agarda asosiy ish joyi bo'yicha bu yerda 96 kishi ishlasa, ya'ni bu narsalar full time job deymiz. Agarda ya'ni polstavka deymiz, ya'ni kelib ketadigan xodimlar bu yerda 250 ta. O'zi bu yerda bu bilasizlarki ushbu oq uy 1792-yilda qurilishni boshlanib, 1800-yilda demak qurilish ishlari tugagan. Lekin 1814-yilda britaniyaliklar bu uyni yondirib kuydirib yuborishgan, lekin shunga qaramasdan demak barcha demak qurilish ishlari davom etgan va shunaqangi chiroyli uyni ko'rib turibmiz. Balandligi uncha ko'p emas, 6 qavatdan iborat va mana shu yerda bu joyda ishbilarmon qism deyiladi. Washington ishbilarmon qismi bu yerda bu eng baland bino deb hisoblanadi. Undan balandini qurish mumkin emas. Aynan mana shu yerdagi, demak, territoriyada. Endi har bir prezident bu yerda bir o'zini tomonidan qanaqadir bir qulayliklar yaratishga harakat qilgan. Masalan, Richard Nixon bu yerda bowling bilan bog'liq bo'lgan barcha sharoitlarni yaratgan bo'lsa, Bill Clinton bu yerda begovaya dorojka, ya'ni yugurish uchun barcha sharoitlarni yaratgan edi. Uni eng pastida stomatologiya, ya'ni tishlarni davolaydigan maxsus katta juda ham xona bor. Bu yerda obid qiladigan joy, demak, juda katta va mehmonlar kelgan paytda o'sha yerda, demak, mehmonlarni qabul qilishadi. 140 ta odam sig'adi. Endi agarda sal yaqinroq mana shu ko'rsatsa, operatorimiz balkin Donald Trampni ko'rib qolar bilkimiz. Qonun bo'yicha Amerika prezidenti saylangandan keyin u oilasi bilan bu yerga ko'chib keladi. Ko'chib kelishiga, ya'ni yangi prezident kelib, buni oldingi prezident bilan choy ichgani, demak, ketib inauguratsiyaga borgan paytda 5 soat vaqt ketadi. Bu yerda xodimlarining eng asosiy vazifasi 5 soatning ichida buni oldingi prezidentning narsalarini hammasini olib chiqib ketib, yangi prezidentning narsalarini olib kirish. Qonun bo'yicha yangi prezident narsalarini o'zini hisobidan olib kelishi shart. Va eng asosiysi, bu uy, demak, prezident uchun va uni oila a'zolari uchun, demak, bepul arenda, bepul rentaga beriladi, lekin ovqat va boshqa xizmatlar pulli. Barcha prezidentlar hamisha hayron qoladi. Qanaqasiga? A shunaqasiga. Bu faqatgina o'sha arenda nuqtai nazaridan bepul, qolgan ovqati, kir yuvish, himchistka hammasini prezident oilasi va prezident o'zi to'lashi shart. Qonun shunaqa. Endi bu yerda o'sha buni oldin aytib o'tgandek shaxsiy hayot yo'q umuman. Demak, bu yerda har bir qadamda, demak, o'sha xodimlar yuradi, lekin prezident ham odam-ku. Axir o'zi xotini bilan yolg'iz qolgisi keladi-ku. O'sha paytda, demak, bu yerdagi ishlaydigan o'sha maxsus, demak, xizmatlar
bir paroli bor. Bu paroli nomi Bosniya muammolarini muhokama qilish. Agarda Bosniya muammolarini muhokama qilish deb degan gapni kimdir eshitib qolsa, demak prezident xotini bilan o'zi yolg'iz qolmoqchi. Hech bo'lmasa qanaqadir bir ma'lum kam vaqtga bo'lsa ham. Shunga juda qiyin mana prezidentlarga ko'rib turganingizlarda. Mana shunaqa. Agarda mana shu fontanga e'tibor bergan bo'lsangiz, fontanni yaxshilab ko'rsating. Bu uy birinchi marta qurilgan paytda bu yerda hech qanaqa suv bo'lmagan, bu yerda markaziy kanalizatsiya ham bo'lmagan, 20 yildan keyin qurilgan. Bu yerda 35 ta vanna bor. Lekin bu uyda umuman remont bo'lmagan. Remont bo'lmaganligi sababi bu yerda prezident Truman shu turgan paytda xomxonada vanna patologdan qulab tushadi. Natijada Truman katta remont ishlarini, demak, boshlab qo'yadi. O'sha remont ishlari bilan birga mana shu oq uyni u qutqarib qolgan desa ham bo'ladi. Chunki o'sha paytda oq uyga 100 yil to'lgan edi. Agarda o'sha paytda remont qilmaganda, demak, bu binoni boshqatdan olib tashab, o'rniga yangisini qurish kerak bo'lgan bo'lardi. Kongress mana shu remontga 54 million dollar pul ajratgan. 1942-yilda esa bu yerda dunyoning eng katta kinoteatrlaridan biri qurilgan. Bilasizlar, hamisha Amerika Buyuk Britaniya bilan urush bo'lgan o'rtalarida ular dushman bo'lgan qachondir, lekin keyinchalik o'rtoq bo'lib ketishgan, do'st bo'lib ketishgan va mana shu do'stlikning ramzi 1939-yilda Angliyaning qiroli xotini bilan kelgan va mana shu yerda oq uyda yotib qolishgan. Shundan keyin hamma bilganki, bu yerda, demak, Amerika bilan Angliyaning o'rtasida eng do'stona munosabatlar o'shanda bo'lgan va hozir ham judayam yaqin ikkalasini munosabatlari. Agarda atroflarni qaraydigan bo'lsak, marhamat, bu yerda buni oldin sizlarga ko'rsatib o'tganimdek, bu Washington monumenti. Marhamat. Bu oq uyning qurilishida albatta George Washingtonning g'oyasi katta bo'lgan va hozirgi kunga qadar Amerikada 45 ta prezident bo'lsa, har birini rasmiy rezidensiyasi aynan oq uy. Hammasiniki. Bitta prezidentdan tashqari. Kim deb o'ylaysizlar? Albatta Donald Trump emas, albatta yo'q. Bu George Washingtonning o'zi. Ya'ni George Washington mana shu uyda yashashga ulgurmagan. Qurilish chunki shunaqa kech tugaganligi munosabati bilan. Bu yerda ikkinchi prezident yashagan, ya'ni ikkinchi prezident bu John Adams va birinchi Amerika Qo'shma Shtatlarining vitse-prezidenti. Agarda mana shu videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos like'larni ayamanglar, iltimos dislike'lar bilan adashtirib yubormanglar.